bu kütüphananın vekası var mı o'zi? Hazır, hazır. Bitti ki kitaplar şundoq taxlab oling, hazır. Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Kütüphanaga a'zo bo'lmoqchi edim. Bemalol. Qanaqa kitob kerak sizga? Menga shunday kitob beringki, uni o'qiganimda umrimni qay tarzda o'tkazganligimni sarhisob qilib chiqay. Lekin unaqa kitobni qayerdan olamanmi? Kutubxonachisiz-ku. Nahotki shuncha kitoblar ichida topilmasa mayotgan kitob. Balki topilib qolar. Buning uchun hammasini o'qish kerak bo'ladi. O'tirib olib mazza qilib o'qimaysizmi? Vaqt qayerda deysiz? Kitobxonlardan ortini olmayman-ku. Kitobxonlar juda oz-u. Hozir birin-ketin kelishadi. Yana boshqa gapingiz bormi? Gapimmi? Gapim bor. Gapim endi boshlanadi. Keling, men sizga bir latifa aytib beray. Umr mazmuni haqida. Zora aytgan kitobimni topishda sizga turtki bo'lsa. Ochig'i, ertalabdan bunaqa sergap kitobxonni kutmagandim. Endi kuni bo'yi boshim og'rib yuradi. Afandi bir kuni qabristonga boribdi. U yerda qabr tepasida toshga yozilgan lavhalarni o'qib hayron qopdi. Falonchi 70 yil umr ko'rdi, 14 yil yashadi. Boshqa qabrlarda ham xuddi shunday yozilgan ekan. Keyin hayron bo'lib Gorkovdan so'rabdi. Gorkov shunday deb javob berdi. Musha falonchining 70 yillik umridan mazmunli va ma'noli 14 yillik kunlarini yozib chiqqanmiz debdi. Afandi o'ylanib turib, unday bo'lsa afandi tug'ildi-yu o'ldi deb yozaveringlar debdi. Ajoyib ekan. Juda chiroyli kular ekansiz. Siz esa juda ham ko'p gapirar ekansiz. Unda men ketdim. Meni kuting. Va men albatta qaytaman. Oyijon. O'tayotgan umringizdan xursandmisiz? Ya'ni mazmunli deya olasizmi? Jurnalist bo'lib keta, qizim. Bergan savolingni qara. Kecha kutubxonamizga g'alati bir kitobxon kelib, umr mazmuni haqida gapirib, latifa aytib berdi. Menga qara. Har xil bo'lar bo'lmas yigitlar kelib gapga solsa, laqillab o'tirmagin. Aldanib qolmagin deyman-da, qizim. Aldanadigan yosh bolamidim, laqillab o'tirsam o'yi. Endi ehtiyot bo'lgin deyman-da, jonim bola. Aytgandek. Dugonangni tug'ilgan kuni yaxshi o'tdimi? Ha, oyijon. Oyi, Shohsanamning ota-onasi unga nima sovg'a qilganini bilasizmi? Nima ekan? Mani orzuim bo'lgan Fransiyaga sayohat, oyi. Jonim, bolam. Ilohim niyatlaringga yetgin. Yaxshi niyat yarim mol deyishadi. Orzu qilsang, yaxshi niyat qilsang, albatta erishasan, bola. Xo'p, oyijon. Bo'pti, duo qilinglar, ishga boray endi, oyi. Qani, kech qolmagin, tag'in. Ilohim. Iloyi sog'-salomat borib kelgin. Tinchlik, xotirjamlikni bersin, omi. Bo'pti, oyijon, zerikmasdan o'tiring. Bo'pti, ehtiyot bo'lib borib kelgin, xo'pmi? Menga qara. Ha, oyijon. Tag'in anavi umr mazmuni kelib gapga solsa, laqillab o'tirmagin, xo'pmi? Tushundingmi? Xo'p, oyijon, bo'pti, xo'p. To'g'ri ishinga borib, to'g'ri qaytgin. Tanqid kelajakning mevasi deb to'g'ri aytishar ekan. Mana natijasi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'sh, men aytgan kitobni topdingizmi? Ochig'i vaqtim bo'lmadi. To'g'risini aytsam esimdan chiqib ketibdi. Ey qizlar, qizlar. Men bo'lsam namuncha beshavqatsizlar, a? Sizdan boshqa ishim yo'qmi mani? Agar uchrashuvga taklif qilsam, nima deysiz? Bu yer kutubxona. Keyin men siz o'ylagan qizlardan emasman. Qo'rqib ketdingiz, a? Qanday yigitga yo'liqdim deb, a? Shilqimligingiz ko'rinib turibdi. Marhamat, kitobingizni olingda, keting. Aytgan kitobimni topib bermayapsiz-ku. Hatto javonga ham qaramabsiz. Shikoyat daftarchangiz bormi? O'zingizdan arz qilaman. Bemalol. O'zingiz bitta kitobni nomini aniq aytmasdan jumboq qilyapsiz-ku. Yana shikoyat qilishingizga o'laymiz. O'lmang. O'lmang. Hali ko'p kerak bo'lasiz. Kitobxonlarga yaxshi qoling.
Telba. Nimaga keldingmi, nimaga ketdi? Hayron. Men navbatchiligimdachi hech shunaqa voqealar bo'lmaydi-ya, Toba. Kitobxonlar faqat kitob o'qish bilan band bo'lishadi. Jimjitlikdan uxlab qolgan kunlarim ham bo'lgan. Menda esa bilasam, asabiylashganimda ishlolmay qolaman. Biram gapdan, biram do'g'dirki. Ismini, kasbini so'radingmi? Yo'q, qayerda? Qiziqman mana hatto. Sen o'rningda bo'lganimda tanishib olgan bo'lardim. Shohsana, Azizbegim bor-ku sana. Arazladim undan. Voy to'g'ri. Yana kelaman dedimi? Bilmasan, undamasdan chiqib ketdi. Sen o'zing qo'pollik qilgansan-da, o'z yigitlar bilan gaplashishni bilmaysan. Agar men bo'lsa kelib qolsa-chi, menga qo'ng'iroq qilgan bo'ptimi? Qayoqda bo'lsa ham yetib kelaman. Voy, xo'p, xo'p bo'pti, xo'p. Salom go'zal qizlar. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Ya, keling, kimsiz? Dugonangiz aytdimi? Yo'q. Demak, yaqinman sizlar. Siz buni qayerdan bilib qoldingiz? Aytgan kitobni topdingizmi? Hatto o'ylab ham ko'rganim yo'q. Topmaguningizcha har kuni kelaveraman. To'g'ri. Boshqa kutubxonalarga ham kiring. Aytgan kitobingizni toparsiz. Dilsiz o'zi kitobxonlar bilan ishlashni bilmaydi. Men o'zim sizga yordam beraman. Avval tanishib olaylik, ismim Shohsanam. Shunaqami? Meniki O'ktam. Xursandman tanishganimdan. Dugonangiz Dilso'zmi? Kim qo'ygan bu ismni? Onam qo'yganlar. Bo'ldimi? Voy voy voy. Ey. Sen bunaqa bekorchi kitobxonlar bilan vaqtlashib o'tirmasang, ishimizni qilaylik. Bunaqa hamxona bilan ishlar ekansiz, har kuni sut qatiq ichib turing. Bo'pti, men ketdim. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi qizim? Yarim soat oldin kelganingda naqd qo'lga tusharding. Nima deganingiz, boyi? Hozirgina sovchilar kelib ketishdi. Seni kuta-kuta oxiri ketishdi. Ha, yigit o'zi ham ketdi. Oyjon, shu sovchilaringiz jonga tegdi. Men hali o'qishimni tugatay. Undan keyin sevmasdan turmushga chiqmayman. Ha. Men o'tirar ekanman-da, ha, seni boshimga yostiq qilib. Ha? Bilib qo'y, tenging chiqsa tekinga berib yuboraman, qizim. Shunchalik joningizga tegdimmi, oyi? Nimaga unaqa deysan, jonim, bola? Axir, seni baxtingni ko'rishni istayman. Men ko'rmagan baxtlarni sen ko'rgin deyman. Axir, sen yolg'izimsan. Otangdan qolgan yodgorimsan, bola. Shuning uchun oyijonim meni asrab avveling. Xuddi asramayotganimdek gapirasan, bolam. Iloyim, baxtli bo'lgin, qizim. Baxtimga sog' bo'l. Aytganday, kelgan sovchilarga nima deb qo'yay? Qizim, avval sevib qolsin de, oyi. Tushlik vaqti ham tugab qoldi. Ikkinchi uyimizga borsak ham bo'larmidi? Ishxona, ikkinchi uyimiz. Yana ozgina aylanaylik, vaqtimiz bor-ku. Aytmoqchi edim so'z. Senga katta rahmat, o'rtoq. Yaxshiyam o'sha yigit bilan uchrashtirib qo'yding. Agar sen bo'lmaganingda bu yigitni umuman uchratmagan bo'larmidim? Tavba, birpasda yuragingdan urib qoldimi? Sani sevib qolishing ham oson-e? Dilsiz. Nuchi, mazmunli gaplarni eshitib-chi mazza qilaman. Uchrashishni boshlaganimdan beri o'zim ham hayot mazmuni haqida o'ylab qolgandayman go'yo. Tabriklayman. O'xshatmasa uchratmasdi, bekorga yetishmaydi-ku. Bir-biringizga juda ham mossizlar. Xuddi uzikka ko'z qo'ygandek. Ha, to'y qachon endi? Namuncha seni qotirmasang? Ochig'i sevib qoldim bir so'z. Azizbegi bundan ming marta ortiq edi. Kelib-kelib shu bolani sevganingga hayronman-a. Ha, nima qiling? Muhabbat ko'zi ko'r, quloqi kar bo'ladi, bekorga yetishmagan-ku. Ha, yuragim unga talpini ursa. Bilmadim nima qilishingni. Qalbingga quloq sol. Bilmadim men.
Yura qol endi ketaylik. Yura qol. Assalomu alaykum, yaxshilar. Nima balo? Farroshmisiz? Qachon qaramay kitobchanglarni artayotgan bo'lasiz? Meni kimligim bilan sizning nima ishingiz bor? E'tiboringiz uchun. Shohsanam ketib bo'ldi. Balki sizni qanday tarzda ishlatganingizni tuzatgani kelgandirman. Bilsangiz, kitobxonlarim mendan juda ham xursand. Kitobxonlaringiz kam u? Shohsanamni esa qo'li-qo'liga tegmaydi. Bu yoqqa nima keldingiz o'zi? Shohsanamga qo'ng'iroq qilib kelsangiz bo'lardi. Ochig'ini aytsam, sizdan Shohsanam haqida so'ragani kelgandim. Qanday qiz u? Juda ham yaxshi qiz. Ayniqsa sizga juda ham mos. Bilasizmi? Men sizga bir haqiqatni aytaman. Qizlar olami go'yo sehrli bir tilsim. Yaqinlashsang, uzoqlashadi. Uzoqlashsang, yaqinlashadi. Ammo bu tilsimni bilish bizning burchimiz. Voyke, o'tir, yaxshimisan? Ha, nechun? Endi o'zim ham senga qo'ng'iroq qilaman deb turgandim. Nimaga tinchlikmi? Mukitam akam ikkalamizga konsertga chipta olib qo'yibdilar. Kepirmaza qilib dam olaylik. Gapirma o'sha surbet yigitingni. Gaplarni alam qilgan uchun keldim yoningga. Ha? Qachon uchrasha qoldinglar? Bilasan-a, qizg'anchiqman. Ishxonaga seni so'rab keluvdi. Meni ko'rib, farroshmisiz dedimi? Seni navbatingda ko'p kitobxonlar bo'lar ekan-da, men bekorchilikdan pashsha qo'rib o'tirar ekanman. Sevgining kuchini ko'rdingmi? U kitob akamning ko'zlari faqat meni ko'radi-da. Kamchiliklari va fazilatday tuyuladi. Qo'y, tamom bo'psan, o'rtoq. Men bora qolay endi. Voy, hozir keldingmi? Nima keldingmi? Nima ketyapsan? Birorta gaping bormi-da, ayt. Uf, sen gapirib bo'larmidi hozir? O'z olamingdan o'zgani ko'rmaysan-ku. Bo'pti, men bora qolay. Sen ham sevib qol, keyin bilasan. Qo'y, bo'pti. Yaxshi ko'rib qolsan-u, dugona. Salom qizlar. Voy, assalomu alaykum. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Rahmat. Bugun birga ishladinglar shekilli? Birga ishladik. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bo'pti, Shohsanam, uyga keta qolay. Ertaga gaplashamiz. Ertagacha xudo poshsho. Bugun esa biz bilan mazmunli o'tkazing. Umrimning yana bir kuni unumli va foydali o'tdi deb hisoblaysiz. Eng muhimi yaxshi odamlar bilan. Siz hadib dugonamni mazah qilavermang. Agar Dilso'z bo'lmaganda biz ikkalamiz umuman uchrashmagan bo'lardik. Hali xudo xolasa to'yda o'zim senga boshdan oyoq sarpo qilaman. Siz ham o'sha kunlar kelaversin. Bu yog'i bir gap bo'lar. To'g'rimi? Aytmoqchi, men yo'g'imni kutubxonaga borib nega Dilso'zga g'alati gaplar qildingiz? Darvoz arz qildilar. Kecha xafa qildingiz-ku? Qandaro kechirim so'rayinchi. Bo'lmasa men ham arazliman. Xo'p, kechiring. Kechira qoling. O'zi nima ish qildi? U nima ayb qildi? O'zim ham bilmayman. Oyijon, anchadan beri bunaqa quvonib mehmon kutmaganingiz. Qistoshlaringizni ham rosa sog'inibsiz. Nimasidan aytasan, qizim? Ularni ko'rsam, talabalik yillarim otang rahmatli yodimga tushadi. Axir yaxshi kunlarni eslash maroqli-ku, to'g'rimi qizim? Otam bilan 2 yil yashadingiz-a, oyi? Ha, shunday. Kunlardan bir kuni yuraklar xurs chiqib qoldi. Zudlik bilan kasalxonaga olib bordik. 2 kundan keyin esa qo'y, hozir o'sha sovuq kunlarni eslatma menga. Oyjon, otam bilan kursdosh bo'lgansiz, a? O'shanda bir-biringizni yoqtirib qolgansizlar. Ha, shunday qizim. Lekin biz hech qachon oshkora gaplashmaganmiz. Sirlarimizni izhor qilmaganmiz ochiqchasiga. Har doim qalban gaplashardik. Sevishganlar uchun eng iliq maskan bu ularning qalbi, ko'ngli hisoblanadi, qizim. Bejizga
yoshlikda bergan ko'ngil ayrilmas balo bo'lur deyishmas ekan-da, oyi. Ha, shunday qizim. Lekin shunday odamlar borki, 30 yil, 40 yil bir yostiqqa bosh qo'yib, bir-birini tushunmasdan o'tganlar qancha. Biz otang bilan qisqa vaqt umr ko'rgan bo'lsak-da, har birimiz, har bir kunimiz asrga tatiguylik edi. Oyjon, men ham sizdek sevib, sevilib yashashni xohlayman. Xudo xohlasa, o'sha kunlar ham kelar qizim. Aytganday, buna qilib turaversak, hozir kursdoshlarim kelib qoladi. Mehmonxonaga kirib dasturxon tiza, jonim bola. Bolaqa. Yaxshimisizlar qizlar? Agar ruxsat bersalaring, yozadigan narsalarim bor edi. Nima balo? Ustimdan shikoyat yozyaptimi? Halidan beri bizdan ko'zini uzmayapti yigiting. Yo'g'e, nima naqa deysan? Shohsanam. Dilso'z kutubxonachi bo'lmaganda olim bo'lardi. Siz esa shoira. Nimaga endi? Chunki siz hamma narsaga hayratlanaverasiz. Dilso'z esa real qabul qiladi. Aytishadi-ku, hamma narsadan hayratlanavermaydiganlar olim, hamma narsaga ajablanaveradiganlar esa shoira. O'zingizchi? O'zingiz nima kasb egasisiz? Ye? Sizda ham shoiralik boshlandimi? Endi olma olmadan rang olar ekanda. Maktab akam bunga sovchi jo'nataman dedilar. Ishqilib yuzakilarga yoqsinlar deb. Darrov a? Yana bir marta o'ylab ko'rsang bo'larmidi? Nimasini o'ylab ko'r, o'ylayman. Bo'ldi, hammasini o'ylab bo'ldik. Odamlar yillab bir-birlarini bilisholmaydi. Sen bo'lsa kecha tanishgansan. Muhabbat shunaqa bo'ladi, Dilso'z. Hech narsani o'ylab o'tirmaydi. Toba, mayli o'zing bilasan. Nijohling chiqadi. Nima oxirgi payt o'zgarib qolgansan, Dilso'z? Qo'y, bugun juda charchaganman. Yur, keta qolaylik. Bugun emas. Oxirgi payt umuman boshqachasan. O'ktam akam haqida gapirsam, jazavaga tushib jahling chiqib ketadi. O'ktam aka menga umuman yoqmaydi. Tushunarlimi? Bo'pti, men ketdim. Sovchilaringni yaxshi kutib olgin. Voy, Dilso'z. Bugun uyga sovchilar keladi. Voy, shunaqa xursandman. Ertalab o'ktam akam qo'ng'iroq qilib, elchilarni kutib olavering dedilar. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. Uydan qochib yubordim. Demak, yaqinda to'y ekanda. Dilso'z. Nima uchun o'ktam akam yomon ko'rasan? Bu gapni eshitib bo'shashib ketding-a? Menga mehring bo'lakchaligini endi his qildim, Dilso'z. Salom qizlar. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum o'ktam aka, keling. Tanishinglar. Malika, xotinim. Men yozuvchiman. Yaqinda kitobim chiqadi. Yozayotgan romanimga sizlarga o'xshagan qizlarning obrazi kerak edi. Foydalandim. Kitobim chiqsa, birinchi o'quvchilari sizlar bo'lasizlar. Malika, sizga aytgan qahramon qizlarim mana shular bo'ladi. Kinolaring sal rashkchi. O'sha qizlarni ko'rsatasiz, ko'rsatmasangiz qo'ymayman deb turib oldi. Shuning uchun olib keldim. To'ylaringizga albatta xizmat qilamiz. Sizlarga katta rahmat. Sog' bo'linglar. Yaxshi qolinglar. Shohsanam. Men bu yaramasni sendan qizg'anib yurgandim. Bilsam sevib qolgan ekan. Voy,
Kerim, kerim. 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 Kerim, kerim.